burchagimizda 64 kilogramda ve ko'k burchagimizda Andijondan Samandar Isoqjonov olqishlab qo'yamiz. Oktagonimizning ko'k burchagida. Aktörü biraz. Kork burçak istedik. Hurmatli spor muxlislari. Raisalar jangimizning 64 kilogram vaznida. Oqqo'rg'on farzandi. Nodir Isroilov. Kutib olamiz jangchimizni. Qo'rg'onlik jangchimiz. Demek hakemimiz qonun qoidalarini yana bir bora tanıştırdı. Bu kısa fırsatlar içinde yana bir ajoyib spor jangini birgalikda guvohi bo'lamiz. Jangchilarimiz tayyor bo'lsa, biz jangni boshladik. Birinchi raund. Sportchilar aktogonni tark etmaymiz, taqdirlash marosimi bo'ladi. Trenerlar aktogonga chiqamiz. Murabbiylar faqat. Bir kishi. Demak, hurmatli sport muxlislari, mana guvohi bo'lganingizdek 64 kilogram vazndagi jangimiz muddatidan oldin ajoyib natijalarni o'z yakuniga yetdi. Demak, bu jangimizda 64 kilogram vaznda Andijon farzandi Samandar Isoqjonov g'olib bo'ldi. Olqishlab qo'yamiz. Hozir esa medal va diplomlarni taqdirlash marosimi qoldi. Shu marosimizni ham o'tkazib olamiz va navbatdagi janglarimizni boshlaymiz. Yana bir bora 64 kilogram vaznda Andijonlik Samandar Isoqjonovni taqdirlash marosimini boshlaymiz azizlar. Olqishlab turamiz hurmatli sport muxlislari. Jangchilarimizga qoyil qolmasak bo'lmaydi. Juda bir ajoyib janglarni bizlarga taqdim etmoqdalar. Barcha jangchilarimizga yana bir bora omadlar, zafarlar tilab qolamiz va kelgusi janglarimizda ajoyib natijalarni yana bir bora ulardan kutib qolamiz. Assalomu alaykum O'zbekiston. Yaxshimisizlar? Eng avvalo eng katta rahmatni ota-onamga, eng avvalo Allohga tayyorda yordam bergan Odilxon akamga rahmat aytmoqchiman. Odilxon akam bo'lmaganda bu yerga kelishim
mümkün masidi kelolmasdim men. Ash Odilxon akam menga umid bag'ishladi. Tayyorladi meni, tayyorlagan uchun chiqdim. Rahmat hammaga. Rahmat Odiljonim. Odilxon aka rahmat. Xorizga shukr.